Dahshat chiqibdi. Kim qildi ovqatni? Keliningiz. Qanday, dadajon? Mana unday. Dahshat, a, ko'nglim. Qanday, dadajon? Mana unday. Dahshat. Aytgancha, osh zo'r bo'libdi. Men o'tirib yeyaverardim-u. Tez ana mahallaga chiqib yurmasam ishim bor. Shunga menga duo qilasizlar, o'tiraveringlar. Qani? Dadasi, shu duoni men qilay. Yo, oy qiz, siz duolaringiz bilan yuribmiz, ayting. Amin. Dadamiz 60 dan o'tmasinlar. Amin. Alloh xayr. Ibi o'lay. Onajon, o duo qiling dedilar, qarg'ish bering demadilar lekin. Dadajon, ona endi shuncha yil yashagan. Boblabon, odamga ham bor-u. Alam qilarkan o'zingni uyingga o'zing sig'may qolsang. Dadamni ham xijolat qildingiz kelinni oldida. Indamang boblabon, indamang. Ibi ona, o 80 ga chiqsing deng. Hay, mana 100 ga chiqsing deng. Bunday duo qilmaydi-ku, aylanib ketay. Qanaqa 80? Qanaqa 100? 60 dan o'tmasinlar deganman. Mana bu radarlarni kim to'laydi, dadasi? Hay, birodarmidi? Ey Xudoyim, dadajon ham gazini bosgan ekanlar-da. 60 dan o'tmasin deb radarda aytayapsizmi? Qarang. Alo, domla topish kerak endi. Men ham endi onangiz seryozni gapiryapti deb 50 dan o'tmasin deb ichimda rosa shu so'rab yubordimda, срочно bor qaytarma qilib kelmasak bo'lmaydi. Men bitta domla topay.